yonlantış bulmadığımız. Bitti orasını hem de vurmaydı. Tepkalik joylarga tepkalik zarbada qorayib ketgan. Kallalari yorilib ketgan. Juda vahshiylarcha urgan. Yoshgina qamalib ketmasin. Kelib menga pul va mashinani taklif qilyapti. Pul nima qilaman? Bolam jasadini sotamanmi? Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Mana shu marhum o'g'limni qiynab o'ldirgan mana shu bolaning otasi Abdumalik, onasi o'g'lay. Ikkalasi ham tushungan oliy ma'lumotli birov doktor, birov o'qituvchi kelib menga pul va mashinani taklif qilyapti. Beramiz, nima desangiz beramiz. Meni o'g'lim yoshgina qamalib ketmasin, juvarmak bo'lmasin. Meni bolam juvarmak bo'lmadimi? Meni bolam qaytib kelmaydi. Uni bolasi necha yil kelsam qaytib kelar. Jazo berishlaringizni, haqiqatni yuzaga chiqarishlaringizni iltimos qilib so'rayman. O'g'lining ismi Temirxon. Meni o'g'lim urgan yo'q deb ular bo'yin olmay da'vo qilyapti bizni. U yoqqa bu yoqqa yuguryapti. Mana qaynimnikiga ham ketdi. Tog'asiga qancha pul desa beramiz. Men uni pulini nima qilaman? Bolam jasadini sotamanmi? Menga puli kerak emas. Bolamni mana shu jazolaganlar jazosini berishlaringizni so'rayman. Ben Hasan'ın akası bulamam. Marhum Hasan ukam bulamam. İrta bulan saat 5:30'larda senin telefon kıldı. Tez yetip geyinizler aka. Hasan akam da ikide pospon, Husnudun bulan Temirxon urup dab dalakıptı. Men keçe uyga alıp gendim. Bana hazır canlantırış bulmadığımız tez banse gitip geyinizler dedi. Hakikaten banse'ye borsak canlantırış bulmadı bir ahvalda yotgan ekan. Hamma tomoni qorayib ketgan. Qovurgalar bilinib turibdi, sinib ketgan. Shunday ko'z apparat shundaysiga o'z ko'z bilan ko'rinib turibdi. Juda vahshiylarcha urgan. Ko'chada yurgan itni bolasini hamda urmaydi. Vahshiylarcha urgan. Men sizlardan talabim urib ukamni joniga qasd qilganlarga qat'iy chora ko'rishlaringizni so'rayman. Agar chora ko'rishda boshqa joyga sizlar ko'rmasangiz, boshqa yuqori tashkilot, boshqa biz to'xtamaymiz. Agar juda ham bo'lmasa, qonuniy javob berishini so'raymiz. Oliy sudlarga hammasiga murojaat qilamiz. Biz ham qo'limizdan keladi. Misol, shularga bir yomon gapirib, biz o'zimizni bosib turibmiz, hozir qonun oldida javob bersin deb. Qonga qon, jonga jon deyishimiz ham mumkin. Hammani qo'lidan keladi birovni o'ldirish. Lekin bular juda vahshiylarcha. Qovurgalar sindirgan, kallalar yorilib ketgan. Juda bir ahvol deyotganda o'zim yudim, oxirgi manzilga yuborayotganda o'zim yudim. Qovurgalar terlardan chiqibdi, bilinib turibdi. Mana 3 kishi kib amakim yudi, katta akam uchovimiz yudik. Bilinib turibdi, shunday ko'rinib turibdi. Bular o'ta vahshiy, xuddi bir juda kuchli bir oldindan jinoyat qilishga uyushtirilganday, mashq qilib odam o'ldirishga juda mashq qilib turib kirishganday juda qattiq o'ldirilgan. Mana amak. Mana jiyanlar buni uchovimiz kirib, yanimizni yuqori kirganmiz. Haqiqatan buni jiyanimiz aytgandek, boshqa joyi qolmagan, hamma tomoni qorayib ketgan, o'ng tomoni jigarlar, nimalar hammasi qorayib ketgan, to magacha, qo'ltiqqacha. Qovurgalar singanligi ma'lum bo'ldi. Pastkaligilari ham, erkaklik joylari ham qorayib ketgan, tepkanlik zarbida qorayib ketgan. Mana o'zimiz guvoh bo'ldik. Ularni jazolashni biz kutib qolamiz. Mana biz mana amakim, ukamlar bilan biz oxirgi manzilga yunash uchun yugani kirgandik. Biz bunchalik ahvolda urganini bilmaganmiz. Mana past tomonlarini keyin ko'rdik. Juda vahshiylarcha tepib yorib tashlagan ekanda biz bularni ko'rib juda keyin biz haligi bo'ldik. Misol bizni ham qo'limizdan keladi borib g'azablandik. Akokalar amakalarimiz bor aytdik, yuringlar dedi, borib dedi. Bularni ham dedi, jonga jon borib o'ldirishimiz mumkin. Biz aytdik, qo'yinglar, qonun oldida javob bersin deb o'zimizni to'xtatib zalal qildik. Qonun javob bera olmasa, biz o'zimiz borib vahshiylarcha biz ham shu qilishimiz mumkin. Shunday janjal, boshqalar qilishimiz mumkin. Qonun javob bersin deb talab qilamiz biz. Biz juda g'azabdamiz. Beralami, qonun javob bersa javob beradi, bo'lmasa biz boshqa ish ko'rishimiz mumkin. Qonuniy javob berishlaringizni shularga jazo berishlaringizni so'raymiz. Agar jazo berilmasa yuqori tashkilot, oliy sudlargacha chiqamiz. Biz to'xtamaymiz. Bizda to'xtash yo'q. Jonga jon, qonga qon degan gap bor. Jonga jon, qonga qon bo'lganda o'zi biz ham jonga jon, qonga qon qilardik. Ukamiz juda qo'li gul edi. Biroq hozir bermaydigan, O'zbekiston o'zini yurtini sotmaydigan shunday inson edi u. Haqiqiy yigit edi u. Yurtini ham sotmasdi u yigit. Shunday insonni bular vahshiylarcha urib o'ldirdi. Vahshiylarcha urib o'ldirganlarga jazo berishlaringizni qat'iyan so'raymiz. Juda qat'iyan so'raymiz. Iltimos sizlardan. Shu abiddan keyin shom payt edi-da. Shomga azon chaqirilgan payt edi. O'shanda darvozani oldidan shu marhum qaynog'amiz kirib keldi.
kirib keldi-da meni chaqirdi. Farhod dedi, yur dedi, uyga boraylik dedi. Keldi-da shu ikkita posbon yigit dedi, abjag'imni chiqarib urdi dedi. Keyin bular keldik uyga. Kelgan paytimiz ham mazasi yo'q edi. Bir marta o'zini yo'qotdi. Hamma tomonim og'riyapti deb yon qovurg'alarni ko'rsatdi, qorayib ketgan. Ham badanlari ham urilgan, qo'ltiqlari tayib qop-qora bo'lib ko'karib ketgan. Keyin men mazam qochayapti dedi. Ha, shu ikkita posbon bola ko'p rasvo qilib urdi. Odamgarchiligim qolmadi meni. Keyin shu kelgan holati uyiga olib keldim, o'tirg'izdim. O'zidan ketdi, sal behush bo'ldi. Suv sep sal o'ziga keltirdim. Keyin sho'rchida qaynopamizga, bojamizga telefon qildim. Keyinlar mazasi yo'q buni. Doktorga ko'rsatinglar deb chaqirdim. Shunda yana uxlagan kishim bo'ldi, yana o'zini yo'qotdi. Bular kelgan paytda keyin bular sho'rchiga olib ketdi. Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Rozimisiz? Roziman. Men faqat haqiqatni gapiraman. Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Faqat rostroy gapiring. Nima bo'lgan edi? Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Faqat rostroy gapiring.